Bal ishq tayyorlayotgan erlar qanday qilib urug' supitini yuqori ko'tara olamiz? Bu 4 xil usul sizga yordam bera olishi mumkin. Birinchisi kechda tunamaymiz. Chunki badan kechida tunigan vaqtida jigarning besimi eshib, badanning shimshan tayishasi oslab ketadi. Shu sababli urug'ning supiti chiqib ketadi. Bundan aroq tamakini chuqum tashishimiz kerak. İkincisi uzun o'ltirishdan saqlanamiz. Hozir ko'rib turibsizlar, erlar chuqum o'rtirib turanglar. O'rtirib turgan vaqtimizda ostimizniki qon aylanish yaxshi bo'ladi. Qon aylanish yaxshi bo'lmay, jiq o'ltirgan vaqtda past tarafniki temperaturasi o'rlab, bizning urug' supitimizga ta'sir etib, urug'ni o'ltiradi. To'rtinchisi, dengiz mahsulotlari, biliq, shinxao, qo'ygu sho'rpisi qatorliq yemekliklarni ko'payib bering. Agarda uzun muddat bal olinmayotgan do'stlar bo'lsa, meni bugun sizlarga akagan Angliyadan import qilingan, Yevropada eng yaxshi sotilgan, eng yaxshi unumga ega har ayol o'rtaq yeydigan uzuqlikni keldim. Erlarning urug' supitini yuqori ko'tarib, texim yaxshilab berdi. Ayollarning tuxum supitini yuqori ko'tarib, uning sig'imchanligini yaxshilab berdi. Mushu mezgildagi kerakli uzuqlarni sizlarga to'liqlab, amaldor bulshinglarni ilgari surib, tezlashtirib berdi. Ehtiyojinglar bo'lsa, ayrim xat yozish orqali bizdan maslahat so'rasanglar bo'ldi.